O'zbekiston bozoriga zo'r kirib kelgan, ya'ni narx-navosi bo'yicha zo'r kirib kelgan BMW i3 mashinasi. Ko'pchilik mendan obzorini to'lig'ini qilib bering deb so'rashdi. Akam bilan obzor qilamiz. Ko'pchilik narx-navosini so'rayapti. Nech xil pozitsiyasi bor va narxi nech pul? Qarang, 3 xil pozitsiya bor. 35 L, 35 L taxminan 46 ming dollarga tushadi. Obshi hamma xarajati bilan. Rastamoshka, deklaratsiya, yo'l kiri hammasi bilan 46 ming dollarga yengisini haydashadi, to'g'rimi? Aynan, xuddi shu toychoqda kasi bo'ladigan bo'lsa, bu ikkinchi pozitsiyasi, night seti, bunisi 50 ming dollarga tushadi. Opsi hamma rasporda. Xo'p, endi eng flowy top versiyasi 53 ming dollarga tushadi. Zo'r. Demak, 46 ming dollardan 53 ming dollargacha shu mashina qo'lingizga boradi, xudo xolisi. Xo'p, to'liq zaryad bilan qancha yuradi aka? 526 km. 526 km. Zo'r. O'zbekiston bozoriga zo'r kirib keldi. Ko'pchilik akalarimiz yaxshi ko'rib haydashyapti bu mashinani. Tobiy aka ham xuddi shundan haydab yuribdilar, lekin rasa maqtayaptilar. Signallarni qaranglar, mashalloh. Juda ham chiroyli. Xo'p, monitorlari, salonlari, klimat kontrol, xo'p, o'rtadagi konsoli, joystikini qaranglar, mana bitta joystiki. Xo'p, polni, panoramali tom, ko'rasizlar, katta lyukda. Oke, birinchi pozitsiyasini ham lyuki bormi? Birinchi pozitsiyadan panorama lyuk bor. Yana bitta zo'r tomoni, ikkita oldi tomoni ham elektr privetda sideniyalari. Sideniyalari, perforatsiya va elektronli tablolar yo'qdi. Qaranglar, mashalloh, atamankalar chiqib keladi. Bu ani oyog'i uzun okalarimizga zo'r oyoqligini ortmaydi. Ikkinchi ko'rasizlarmi? Long versiyasi bu. Uzun. Orqa tarafi juda ham keng va katta. Qaranglar, mana ham oldida bor-ku, bir 45 santimetr joy bor. Orqadagi odam ham maza qilib ketadi, mana yastiqchalarni qaranglar, yumshoqligini. Gap yo'q lekin. Xudo xolisi, bemalol buyurtma berishingiz mumkin mashinaga. Inshaalloh 40 kun, 45 kunlarda yetib boradi. Orqa qarasi, qaray, yonishi. Ha, oke, buni bor-ku, unaqa 3D-lik yoqadi menga. Doğumam bakı, bunu acayip bortup çıkıyor bana, farı kurasılam. Namda kısa korunur, farı bortup çıkıyor. Güdeyen çıralıyı farası, maşallah. Hamamızı gene nasip kısın. İnşallah büyürtme veriyle, da kalısı. Hop, kengi abzorumuzu Aytor hakkıda boladı. Uniyen sonra çıkıyor. Moşuna prosta krasavçık. Zekas kılıyla inşallah yet kızıp abar veremiz.